Do'stlar, 17 kilometr ekan, 1 soat yurar ekanmiz. Dostavkadamiz, qani ko'ramiz. 695 rubl berar ekan. Voy bu. Ketdi bo'lmasam. Tay, qaysi tarafdan borsa udobniyroq. TTK. Ketdi mana bu tarafdan boramiz. Dostlar, zakaz doğru geldik. Vuruçul pasuk bozanız. Rasyon 770 rubl boktu. Так далее. Продолжить. Пропустить. Все это. Заказки в пол сразу. Так. Так, дослева уже 584 рубль. Бобто, бузы бюгинги, озерги заказымыз. Балансымыз енді обнаед болады. Так. Оз. Тариф. Курьер ян оқып қойыпты. Do'stlar, yana bitta zakaz oldim. 42 minut 20 km o'zimni domoy nimasida oldim, funksiyasidan o'zimni uyim tarafga oldim. Chunki mana bitta zakazni Moskvadan nariga zakazga olib keldim, ikkinchi zakazni hozir uyim tarafga oldim. Narxini ham ko'rsatib qo'yibdi, 926 rubl. Bundan bizga qayta bir 750-700 rubl qoladi, xullas. Mana ulitsa Malikina tarafga olib boramiz. Mana. Ko'rdingizlarmi, keyingi tarafga. Xullas, shunaqa gaplar ketdi bo'lmasa. Так, do'stlar, выручил посылка, болтамыз. Құрамыз, көзі 45. Пропустить. Так, сразу. Озыр. Так, 1201 рубль болды. Озыр, балансым қалапна бүгінге бүгін. Мәне қақынсы балансым бүгінге. 1201 рубль болды. Так, hozir ko'rsataman. Qancha vaqtimiz ketdi bu men ishlash. Soat nechida chiqdik? Xullas, mana bunga 8.2 bo'lsa, bunga 41 minut vaqtimiz ketdi, 1 soat deyaveraylik. 1 soat vaqtimiz ketgan bo'lsa, 882 rubl bizga qoldi ichida, 1 soat ichida. 882, menimcha normal bo'lsa kerak. Keyingisi 16 rubl menimcha. Tak, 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 qani qaysi edi? Ulitsa Dakukina. Ana umidi. Ha, mana mana bu. 622 qopdi chista bizga. Ha, yo, 584 qopdi bizga chista. Soat 11:24 da boshlab, 13:28 da tugatdik. Bu degani necha soat bo'ladi? 11 12 3 soatda 1300. 1300 ni 3 ga bo'lsak qancha bo'ladi? 1300 ni bilamiz 3 ga. 433 rubldan to'g'ri kelyapti-kan soatiga. 1 soatiga 433 dan. Bizda zakaz admin bo'lar edim, aktivligi tushib ketgan, 96 100 edi bosh. Hozirgi zakazimiz vaqti 4 ga bo'ldi mana. Topuchida moy oldim. Sharika Podshipnikovskaya ulitsadan olib, Malyginaga olib keldik. 812 rubl. Xullas, ketdi hozir zapravka boramiz. Полный пулемизге, главное для заправки структуры, вот нет, как раз вот сикеля гипятся, гипятся, акция, мы можем что-то гулять. Так, поехали на босанус. Так, поехали. Вот ты, вот бор валили. Давай я плеер. Для заправки полды, брюки.
ana cho'chigimiz ko'tarilib qoldi, polni bakka o'xshatmana. Polni bakka ham bo'ladi. Voqeina.net. Так, сразу nimani o'zidan to'lab qo'ydim, 392 rubl qoldi. Ana ko'rishingiz mumkin, zapravkaga 1100 rubl ketdi. Benzinimiz to'la bo'ldi, endi bemalol yursak ham bo'laveradi. Shunaqa gaplar. Так, do'stlar, zakaz olib keldi. Moy rayon juda ham kam pul beradi, chunki moy rayonni tanladik, faqat o'zimiz rayonda pul beradi xolos. Короче, закрыть неверно указанный адрес босворанус, чунки адрес хату обербты. Так, выйти на босворама. Олды. Так, мой район дешладым, узым районым, да? 5 километр ичи дабуген нуманы берады, заказы забирады. Шлага епле. Так, халы балансымыз обнуление буген ю. Общий ишлеген пулымыз, бүгін 1595 рубль бопты. Hozirga olib kelgan zakazimizga gideta bir yarim soat vaqtimiz ketdi, 20 qancha minut. Shunaqa gaplar. Chesti 1600 qoldi xullas. Uchta zakaz qildik. Shu bilan tugatamiz. Benzin zapravka qo'yib oldik. Hozir yana jicha ozgina benzinga yetadigan bo'ldi. Так, hozir chiqib turib qaytib kirsak, balansimiz обнуление bo'lish kerak. 240 hali ham obnovit bo'lgan yo'q balansimiz. Так. 1-2 minutdan keyin obnovit bo'lsa kerak. Zagruzka ketyapti, internet ham chatoq bo'lsa kerak. Shunaqa gaplar, mana o'zimiz rayonda radius bo'yicha, mana shu radius bo'yicha zakazlar keladi, o'sha radius bo'yicha ish bo'ladi. Moskva bo'yicha aylanib yurmaysizlar. Atak minus tarafi komissiyani ko'p oladi. Lekin o'rgangani moy rayon qilib ishlasanglar chotki bo'ladi. Birinchi maoshni olganman. Faqat o'zim rayonimda ishlaganman, keyin uje dalishi tashqariga chiqishni boshlaganman. Так, обновить bo'lasanmi yo'qmi? Xullas, ko'rdinglar, mana 1594 rubl bo'ldi. 1300 rubl olish uchun gideta bir 3 soat vaqtimiz ketdi. 4 soatda, 4-5 soatda 1600 rubl. Nima deb o'ylaysizlar? Yozib yuboringlar. Hayır, keyingi videolarda görüşünce sağ olun.